O'lib ketlaring eshitayotgan bo'lsanglar, xotin qizlar, dunyo orqasidan quvlaring. Bugundan boshlab do'stlik umuman yo'q. Skuterda eplasang men tushundingmi? Ya belging nima men Ya nima joyda haydayman? Haydaman. Haydaysan. Ey, birodarlar, 5 kilo dunyo unaqa emasda endi. Do'st bo'lib yashaylik, kulib yashaylik, urishmanglar. Xo'pmi? Do'st bo'lib yashashimiz kerak. Bitta kuling, bitta kuling. Tushundim. E bola, ko'zingga qaramaysanmi? Urib ketganimda hozir qamalib ketardim-ku. O'zi senga o'xshagan terpelardan ko'payib ketyapti. O'zim tez haydadim. Yana gap qaytaradimi hozir seni? Yo'q. 5 kunlik dunyo, birodar, urushishimizga arziydimi, a? Havoni qarang, tabiat qarang, faqat kulib yashash kerak, do'st bo'lib yashashimiz kerak. Meni kayfiyatim qarang, faqat kulib yuraman. Bitta kulinglar, bitta kulinglar. Ana shunday kulib yashashimiz kerak. Urush yo'q. Sinfdoshlar, do'stlarim, kelyapsizlarmi? Ya kabina aytib qo'yganman, hammasi mandan deb aytdim-ku. Ha, 5 kilo osh aytib qo'yganman, ranjib ketyapti. Iltimos, sog'inib ketdim-ku. Tezroq kelinglar. Do'stlik qoladi, do'stlik qoladi, do'stlik. Ha, kulib yashashimiz kerak. Tez ochinglar, hop, kutyapman. Ya 2 soat kutdim, ha, 2 soat kutdim, ey. Erkakmisanlar, ey. Senlarga o'sha aytib qo'ygan oshimni itlarga beraman, ey. Hammasi mendan deb aytdim-u. Ey. Ikkinchi sinfdosh hech kim arzimaysanlar. Bo'ldi, bugundan boshlab men gruppadan chiqib ketaman. Ya o'tirish ham yo'q. Ya senlarga. Arzimagan narsaga ham urushib o'tiribmiz, ey, ukajon. Aytmang. Bu 5 kunlik dunyoda zavqlanib yashash kerak ekan. Shunday. Bitta kulgin. Siz ham bitta kuling. Bitta kul, bitta Siz ham kul. bitta kuling. Meni erkak kulyapsanlarmi? Erkak kulyapsanlarmi? Erkak sal jiddiy bo'ladi-da. Do'stlik yo'q. Umuman do'stlik degan tushunchani o'zi yo'q. Nima urushmayapsan? Ur. Soat 1 minutdan yoz. Ur, urush. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas emish, vayronadur koshona ham. Yashang, arzimagan narsaga urush. Ikki kishi ham bir-biriga tirjayib kulishadimi, ha? Ha? Kulmalaring, bu she'rni mani oldimda aytmalaring. O'zim to'layman deb bugun choyxonaga sinfdoshlarim chaqirdim. Birontasi kelgani yo'q, ha. O'lib ketlaring eshitayotgan bo'lsanglar, xotin qizlar, dunyo orqasidan quvlaring. Bugundan boshlab do'stlik umuman yo'q. Kimda стоп, kimdadir полет. Каждый сам по-своему поймет. O'zini problemasi bor, do'stlarim.